Kollagen yoki biorevitalizatsiya? Kollagen. Kollagen yoki чистка? Чистка ham zo'r narsa, yuzni tozalab beradi, lekin kollagen. Kollagen yoki mezoterapiya? Kollagen. Kollagen yoki karboksiterapiya? Karboksiterapiya ham juda ham zo'r narsa, угри li yuzlarga juda ham yaxshi foyda beradi, lekin kollagen tanlayman. Kollagen yoki karbonli piling? Kollagen. Kollagen yoki botoks? Botoks vazifasi ajinlarni bloklab beradi, a kollagen yuzni yoshartirib beradi. Kollagen tanlayman. Kollagen yoki dermapen? Kollagen. Kollagen yoki лазерная шлифовка? Лазерная шлифовка endi yuziga шрам larga qilinadi, uni vazifasi umuman boshqa narsa. Kollagen tanlayman. Kollagen yoki teri uchun maxsus kokteyl? Kollagen. Kollagen yoki plazmaterapiya? Plazmaterapiya sochga, yuzga yaxshi narsa judayam, lekin kollagen tanlayman. Kollagen yoki